siz qimmat brendli kosmetika ishlatgisi keladi, lekin turmush o'rtog'ingiz pul bermaydimi? Bunga menda yechim bor. Hozir sizlar bilan juda qimmat brend bo'lgan va narxi $45 bo'lgan yaltiroq tenimiz bilan 2-3 baravar desam emas, 5 baravar arzon bo'lgan tenni solishtiramiz. Bu ten ho'l effekt berar ekan qizlar va har bir bloger, beauty bloger, butun artistlarimizda xuddi shu ten haqiqatan chiroyli. Endi sizlarga narxi 4-5 baravar arzon bo'lgan Art Visajdan 33-nomerlik teni bilan sinaymiz. Ishoninglar, men buni sinab ko'rganimda hattoki o'zim ajrata olmay qoldim. Ko'rasizlar? Farq bormi? Nima deysizlar? Bu ko'zimda $45lik ten, bu ko'zimda 5-6 baravar arzon bo'lgan ten. Beauty sohasida bundan-da ko'p narsa bilishni xohlasanglar, sahifamga obuna bo'lib qo'yinglar. Axir Dildora Tojiboyeva hamma yoqda. Ha, aytgancha, keyingi safar qaysi qimmat brendni analogini ko'rishni xohlaysizlar? Kommentariyada qoldiringlar.